Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men Vizrus. Assalomu alaykum hammaga, do'stlar. Yaxshimisizlar, qalay? Unda bugun biz выживание qilamiz. Undan oldin bitta obuna va like bosib qo'yinglar. Unda qani, unda ketdik. Mana bunday qilib Ketdik. Shak. Bo'ldi, ketdik. Давай. Ketdik, ketdik. Daraxt chopamiz. Birinchi o'rinda daraxt chopamiz. Salomlashib qo'y. Daraxt. Vizirmiz. Vizirmiz, salomlashib qo'y. Yo'q, hech salomlashmaslar. Baba vizirmiz. Ana, salomlashdi, u shunday qilib salomlashar ekan. Da bo'pti. Bas qiziq. Yaxshi salomlashdi. Nima salomlashib qo'ymaysanmi? Da, shunday Daraxt yozib qo'yma. Jim tare. Qo'y, men mana bu qo'y negani o'ldiryapman. Podiga. Ah, skinim. Skinim yaxshi. Men mana bu o'ldirish skinga mana o'ldirish qiyin bo'lyapti ishni. Ну, unda biz birinchi Daraxt chopamiz. Daraxt chopamiz. Нормальный da bo'lib. Нормальный da o'ynayman, do'stlar. Bunaqada ekstremal, hard bo'lmaydi. Hardcore. Fat. Ah, shuning uchun normda o'ynayman. Yurib, yurib, ko'rim. Harib, harib, yurib. Qabrsiz. Hozir bu vizirimiz boshqa Minecraft o'ynayapti. Men Mastercraftda. Chunki men endi Minecraftni tortolmayman. Nimaga desalaring, chunki u eski Minecraftim boshqachaga aylanib qoldi. Баг bo'lib, vizirimizda ham Mastercraft shunaqa Mastercraftga kirolmayapti. Men Minecraftimga kirolmayapman. Зато haqiqiy Minecraft U daraxt. Minecraftga kirolyapman. Faqat uni bilan video chiqarmaganman. Serverlarda o'ynayman-da. Shu Mastercraft. Master deyaveramanmi? Pashtir. Minecraft menda, do'stlar, ko'p Minecraft bor. Bittasi Minecraft, bittasi Minecraft. Mayli. Men Minecraft bitta vertak yasadim. Kallangga oyog'im jinni. Qo'lim ketdimi? Yuzim shunaqa ham bo'lasanmi? Babukti. Nima bo'pti? Man ko'raman, qo'yni o'ldir, kalla. Bo'ri. U moldi deganim qo'ychimi. Do'stlar, obuna bo'lib, Qo'y like yo'q, bosib qo'yinglar. yo'q. Просмотр yaxshi bo'lyapti, faqat O'ldirdi bol. Obunachim katta bo'lmayapti, ko'paymayapti. Ko'p. Bizimizniki ko'p. Chunki men video chiqaryapman. Video. Video chiqargan yo'q, kalla. Men Yo'q. video chiqarsam, kim ko'payadi? Vizirimizniki tiz bo'lib ketdi. Millionga chiqadi, millionga chiqadi. Ho deb chiqadi. A meniki haliyam 100 da turibdi, 102 ta. Men politsiyachimanmi? 102 nomerini berib qo'ygansizlar. He he he. Sen politsiyachi. Yag'a. Ana do'stlar, endi iyi. Tezroq Daraxt qilib chop. Daraxt tugasi. Ko'proq meni nima, men avrim minusmanmi yoki aytayim kuchsizmi, kallamanmi meni? Mana shuni ham qilamanmi, ya? Undan ko'ra mana bunday olib, mana bunday qilib, Ve 608 bas. Bunday. Ayting cheksiz emasmi? Voy bechora, aytgisi yo'q ekan. Opana do'stlar, ana Achu. Cheksiz, cheksiz, meniki cheksiz. Nega Minecraft iqman men iq. Mana do'stlar, endi esa mana bundan sekingina kavlab olamiz. Ha, uy qur. Bizimiz enchi, bizchi Uy quraylik. Uy qurmaymiz, sen nega? Uy zerikib qurib o'tiramizmi? Undan ko'ra bugun biz Minecraft yutishga harakat qilib ko'ramiz. Bu Minecraftda Ender Dragon yo'q, lekin olmoslar ham chiqmaydi. Bu Minecraftda olmos maqsadimiz olmos deyveraman hamma videoda Ender Dragon yo'q bo'lgani uchun. Давай. Daraxtlar ham, yerlar ham lopatkangda olib tur. Men chiqishimizga blok qurib ketamiz-da. Men ham toshlar olib turyapman. Men ham ol, ha, men ham sendan birinchi topdim. Ha, nima xo'p. Yo'q, ikkita ko'mir emas. Ha, ko'p ekan. Men ham ko'p ko'mir topdim. O'zimiz tepaga chiqib, tepaga chiqib. Ko'p ekan bu. Bu yer bizga kerak. Hi, hi, hi. Endi esa stuping, stuping, do'stlar, do'stlar. U yaxshi. Bu yo'l tarafida ko'mir bor ekan. Tezroq choping. Voy. Mana bunaqa daraxt, mayli, ikkala daraxtdan ham chopaveraman. Har xil. Yerda bir Ovozimga nima bo'ldi? Qara. Bir stakmi? Nima bir stak? Darajang aylanib yuribdi. Menda birinchi daraja, sendan nollinchi. Men ko'mirlarni ko'pgina oldim-da, shuning uchun. Ham desa qo'y o'ldirdim. Mana shuning uchun meni darajam ko'p. Bitta dona qo'y o'ldirdim lekin. What's your bro? Cho'chqa haram, ana shuning uchun unga tegmaymiz. Uni yo'q qilib yuboramiz. Lekin go'shtini olmaymiz. O, brudarni o'ldirish qanchalik mazza. Obat. Mazza demoqchi. Cha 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 cha. Всё. Biz endi ovqat to'playlik. Mayli, uncha ko'p ovqat ham bizga Menda kerak emas. ikkita ovqat bor. Ikkita mol go'shti, a menda esa uchta mol go'shti. Voy, oz ekan. Menda bitta Ha, bor. tovuq, bitta tovuq go'shti ham bor. Bo'ladi hozir endi. Mana bu neger qochmasa bo'ladi-da. Sen biz tushunibsan. Yash, yash, ikkinchi daraja bitta mol Bu menda birinchi tovuq go'shti. daraja. Yaxshi. Meni esa ikkinchi. Men qaysi kalla bilan топор ni qilich bilan kavlayapman. O'hi, qaysi kalla bilan bundoq tushding nega? Che. Yordamlashib qo'ying. Deyapti, ko'pini kavlamayman deyapti. Verstak oldim. Ha, oldim. Menda bor verstak. Mendayam. Shu bular senga, men ovqatlanib olsam. Menda ham ovqat bor, to'xta. Yo'q, rahmat, kerak emas. Menda uy jinni ursammi? Urilib ket. Yigirma emas. Voy, do'stlar. Ovqat qolmadi. Ovqat Menda bor. masalasini hal qilamiz. Menda bor. Bormi? Ha? Yaxshi, lekin mayli. Qani, oh, deb bilmasdan urdim. Nima, tashladingmi? Ikkita go'sht. Ey, yur, ey, seni, sen daraxting bor. Kalla. Parvoyasi. Nima? Parvoyasi. Toming ketdimi? Uy qurmaymiz. Ket, bunaqa ketganmi? Qilich yasamaysanmi toshdan? Minecraftni tushunmaydi ekan bu o'zimiz. Ishtimasini bilmaydi ekan. O'zing chiqib olasan ana. Bechora. Men senga aytdim, seni bloklaring bor, chiqa olasan dedim. O'zing yo'q, dedim, menda blok bor dedim. Blokim tugab qoladi dedim. Do'stlar, endi esa biz chiqib olamiz baydan. Bizimiz chiqadi hozir. Opala do'stlar, endi esa chiqib olamiz. Mana do'stlar, obuna bo'lib bosib qo'yinglar. Videoyimiz voy 9 minutlik bo'libdi. Hop, videoni tugataman. Ну, давай ketdik. Mayli, ovqat masalasi kerak emas. Yugurib yurmaymiz endi. Oddiy yuramiz. Yaxshi, mana shu ikkita ovqatni beribsan. Bu boshqa joydan keldi. Opana, ovqat yaxshi, omadimiz keldi. Voy, nega amal. Chiqyapman. Chekib ko'kka qo'ydim. Shu o'sadi. Ko'rding. Kallakchilik. To'xta, to'xta. Mana bu yerga tushgin. Qayerga? Mana shu yerdan kavlab ketgin mana. Ey, yana keldi. Ey, mana. Ketding bor? Bor, давай, tush, tush, tush. Verstanga kelsan. Опа, давай, ketdik, tush. Давай. Buni ko'rding, omad. Omad degan. Mana bularni olib ket endi. Menda bor. Yo'lda ko'p ekan. Mayli, mayli, olib qo'y. Qo'y endi, u olib. Вот. Bu hali kerak bo'ladi. Вот. Oho, bu bir dunyoyi. Do'stlar, videoni stop qilib turaman. Do'stlar, ana kavlab oldik. Menimcha bo'ldi. Oh, 3-daraja men. Давай, endi tushamiz, qaziymiz. Давай. Hozir. What is that? Tut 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 deb ketadi qishloqqa. Tu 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 tu. Dedi ta ta ta. Shunday Ta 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 ta. Qishloqqa shundayda. Artefakt esa hayron qoladi. Ya. Давай, tush, tush, tush. Yaxshi. Bor. Degani. Ey, sen ko'zing ko'rmasdan kavlab ketaveribsan. To'xta. Stopping, bro, stopping, stopping, stopping. Nima? Ha, zo'r narsa esan. Tut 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 tut. Nimaga qo'ydim men? Voy. Sizlar qayerga boryapsiz? Nima, hech bo'lmasa bitta dona temir yo'q ekan. Bitta dona temir bilan millionta qilib berardim. Sizlar qarab aytyapsiz. Bu yoqda yo'l bor. Qani? Oppa, ko'mir yana. Tut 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 tut. Voy, suv bor ekan. Do'stlar, hozir endi esa video tugaydi. Men vizir bo'ldi va vizirmas bo'ldi, xayrlashib qo'y. To'xta. Va men vizir bo'ldi va hammaga xayr va vizirmas bo'ldi. Yaxshi qolinglar.